Assalamu alaikum. Anla tarihi roman Gani Batur. Abduri Ziya Semedi. 15. Bab. Fort Markelik yenik başına golca süydün taş yolu da oyuldat kelmekte. Maşında üçlü adam Liu Bingdi, onun şahsi muhafızatçısı ve şopuri. tini bu kadar girenleri katlaşkan bu Liu Bingdi

mukofot <mukapad> o'rinda taqdim qilingan shunandin buyan yani ozoda mashinaning halovatini ko'rayotgan kasbiy jasus mashinaga tushib rohatlanib uxlaydigan odat chiqarib oldi bugun suydung kuradiki garnuzini ko'zdan kechirib va politsiya ishlarini tekshirib g'aribdiki xatarlik chegarani puxtalashtirish kabi bir qator ishlar to'g'rilik bevosita ko'rsatmalarni berishning sirtida gumonlik unsurlarni qamoqqa ilish tizimini tasdiqlab berdi qaytishida машинаға o'tirish bilan la ko'zi yumildi uning chala bo'g'ozlangan kolidak haqirab horak tortishi mashina motorining ko'kirishni besib ketgach kimikin muofizatchi cho'chib kayniga қарап qarab qo'yatdi g'uljidan yatta kilometr g'arbdiki bayanda yesiga kirarida mashina oldidan etilgan miltiq o'qi

qing'iyib yo'l chetidagi imoratning timiga urildi yarim soatdan keyin boyanday saqchi bo'limining boshlig'i uch saqchi bilan yetib keldi mashina ichida yangrab yetishqan uch odamni chiqarib olishdi. hundan deb tilladi saqchi boshlig'iga qadilib lbendi va kachtiga shundoq urdiki turlib berib mashinaga yo'linib qoldi atrofingda o'g'irilar qutrab yursini

karburator maqtiyib ketibdi. Shu arliqda kechining teni qavasida oq ovozi yangirab ketdi. Zivaza yig'ilgandek vaqirdi Lyobingdi va hammaning oldiga tushib yugirdi. Tangpuni tutalmadi. Atimalim 100 qadamcha barmay yiqilib, xuddi yog'ash tungdek nechta tumlab ketdi yu, lekin terajab turib yana olg'a qarab yugardi. Shunisi ta'jub qilarliqki, Манғанда қосығы тізіға тегіп, аран-аран аяқ басыдыған бұл лопса, башқыларыны еткізмей, әмінің алдыда кетіп ататты. Бәлкі адам қорыққанда чап құрылышып, үйгірейдіған Жан деген татлықта, Лео Бенді, яна домылап кәтті. Бұл қытым қойуқ патқаққа петіп қалған қавандық, хартылдап тұралмай қилә төт аяқлынып, аран өрі тұрышыға, яна етіліған оқ, uning quloq tubidan o'tib ketgandek tuyuldi da jon achchig'ida yugurab ketdi va soqchi idorasini eshigiga yeta yetmay dumcha tushib tilib qoldi liubindi ko'zini ochganda ichkiynida ah oq halatlik bir ar er, bir ayol o'ltiribdi shopirning qishida bo'lsa ili viloyatlik soqchi idorasining boshlig'i gov ju'jang o'ltirganligini payqab kechmish voqeni aslida atimalim

soqchi idorasida o'zining itoatman kichik xodimlarining ko'z oldida sho bo'lib yiqilishi voy rasvochilig'ay u qaysi yuzi bilan xodimlar yuziga qaraydu qaysi tili bilan amir parmon berib ijrosini talab qiladu uning vujudini qo'rqinchlik titrak bosdi u qo'rqidi ang avval shinsaydan qo'rqidu dubanning shafqatsizligidan qo'rqidi hap

azablarni tekshirish zorur govjujon xitob qildi lyubingdi yov darhol kayniga buraldi govsjga yo'q tibbiy xodimlar qahrlik amaldarning hoishig'a tan berishga majbur bo'ldi lekin ular hililab bevish lyubingdinig maynat kiyimlarini yokiganligini uning qay bo'lg'idak iplos sisiq tillatini ko'z oldiga keltirshib ichida nafrat o'qishdi ili viloyatlik jinsaju jamoat bexatarligini saqlash idorasi xaliq uni soqchi idorasi deb atishidi g'uljining g'arbiy qismi yang shahar bilan do'ng mahallining paslig'i joylashgan sipildek egiz tomlar bilan ihoatlangan bu xunpurab turadigan surlik mahkamning ichida nimalar bo'layotganligini bilmak basi mushkul bu qushxonga kirgan odam

mashinda o'ltirgan oq xalatli kishilarni ko'rsatdi ofitser mashina ishigini ichib, ularni mashindan tushishga va uning kanidin mingishqa qo'li bilan ishora qildi mundaq qo'pol muamildin qo'rqib as hushini yo'qtay degan tibbiy xodimlar santurlishib aran madi ularni xabarlashish bo'limiga boshlab kirgan ofitser ikkisini ustal qishig'a o'ltirishga shiorat qildi da vara qog'oz bilan duvat qalamni oldilarga qo'yib amrona qiyofatda dedi bugun ko'rgan bilginlarni hech kimga aytmaymiz deb tilxat yozinglar tibbiy xodimlar yinik tiniq ilishdi hayriyat mushuning bilanla tinch omon qutulib pushxonidin chiqib ketsa bu xil til xatlarni nurg'un qitim yozgan qiynab o'ldirilgan nurg'un odamlarga palan keseldin öldi dep yalgan diagnoz koyulgan aktlarga majburi imza koyuşkanu axir her ikisi baş saqçı idara mahkemesiga kirgende janny qoltuqqa qısıp kirishidigan salamat qaytıp chiqıp ketishge ishenmeydigan dio bendi kabinqa kirdi baş saqçı idarisi her bir shtab va dote vali mahkemelerde onun maxsus kabinetleri boladigan va yumshoq kresloga o'tirib fikrlarni jamlagandak bo'ldi lekin tashvishi kuchlik bo'lg'achqa bugun ro'y bergan hodisdan xulosa chiqarishga madori yetmadi nima qilish kerak bu savolni necha tekraridi u o'q otgan ok o'g'rmi yoki suqasdmi bu savoldan o'zi cho'chib ketdi va qandoqlarcha kunopkini bisayotganligini sezmay qoldi jan sajonga bir narsa kerakmikin dedi yon bo'limidan kirgan gov jujong nima qilding tepishmoqdek suvol berdi liobengdi gov tengirqab qoldi nim deyish kerak ililarni nima qilishdin ular ishenchli kishilar dedi jensajonning suvolg'a amdi tushangan gov shundoqdimun til xat ilindi lio bengdi qanoatlangandek beshini langishtib kiri suvga qaytadan o'ltardi Bu keçideki suikast doğruluk örümçü gətli grama berildi. Durus işlepsen, Gau jocan. Leo Bendi, Gau'nun tapqırlıqıga məmnun bolğalıqını göşür almadı. Bu suikast kim dəp oylaysan? Altı oğırdın köre şəhirdeki buzuq unsurlar boluş gerek. Sizini qarılab, təşviq tarqatkan yanışılar bu. Gini bolsço, gini. O kasapetten qoldan mi kilidu. Rast, rast. Оқның кипін алған Лео Бендинің үзі татып кетті-ю, белдін дұрмас қасылып, тұташтырмақ болышыға, гау яндырғышны яқ деп. Баяндай сақçı бөлімнен баштығы ма яқmadı? деді сигаретаны 2-3 шорғандан кейін Лео. О ұ лайғазэл билан 3 сақчны қосып, қамақ іліш қа бурық берілді. Гауның яна деген жерден шыққаныға ішінен құшал болды Лео Бенди

sharqiy turkistonning 10 viloyat 3 bevosita ma'muriy rayon ichida ang boy va eng murakkab sovut ta'siri cho'nqur yildiz tortgan xatarlik joy hisoblangan iliy viloyatining bosh saqchiy idorasiga boshliq bo'lish uchun sinoqlardan o'tgan ishonch inovatlik va iste'dodli tajribali kadr bo'lishga tegishli govda gomindanchilar talab qilgan bu tariqa shart

Zorluk zumbuluk hededin açtı. Yan bölümünün işi çekildi. Bu çay ve tam kel türüldü idi. Usuluk çılamısız. Makul. İnciklap orundan türde liyo. İkisi emdila bir piyaldın şampar çay içip turşuğa telefon cırınlap ketti. Kao cücan telefon nogeyini kulakka tutup ne minime? Onun önü ötüp ketkelligini baykan liyo bende aldıraş. Ne

lasda oltırıp kaldı Liu Bingdi gininin etini anglap. Yani şu da zivaza piğan çıkardı Gao Jujang. Bu her bir garnizon nime qılıwatıdı? Bir batalyon asker awatılgan. Ular näde yurdikine? Mangqısını yaqıtıp birişken do dep soğ küldi Liu Bingdi. Onun bu sözi tänimi Ya ki Şu aralıkta telefon yana katlık cırınlaşka başladı. Bu kıtım Liu aldı. Ya Matu? Ha, nimboldi. Ki keç mi sen? Nimboldi deymen. Zivaza? Liu telefon logini pekırtıp taşlı de. Baş katdi diyen peti. Şike karap mandi. Ve bozuğunu atlap toktap. Yör, her beş tapka. Dedi.